Assalomu alaykum. Soqqatayim karam kursalar. Sizlar bilan bugun biz Falset Pay saytida sarmoyasiz pul ishlash o'rganamiz. Sarmoyali tarzda pul ishlash o'rganamiz akalar. Bu yerda ko'ryapsizlar Falset Pay da odamlar kuniga 500 dollardan pul ishlayotganlar ham bo'lgan. Mana bu yoqqa yozib qo'ygan. Ko'rayotgan bo'lsangiz. Bu yerda sarmoyali pul ishlaymiz. Ya'ni Falset Pay ga o'zimiz adreslarimizdan pul tushiramiz. Litecoin, Bitcoin, Dogecoin, Tron har xil kriptovalyutalarni tushirganimizdan so'ng Multiplay BTC bo'limiga o'tamiz. Va bu yoqqa o'tib DAIS bo'limiga o'tamiz. DAIS bo'limida nima qilsak bo'ladi? Ya'ni menshi bo'lishi pul o'ynasak bo'ladi. Bu yerda minimum pul qo'yish 1 litoshi. Bu yerda win profit 2 litoshi. Maksimum pullar to'liq. Maksimum qo'yish 5 litoshi ekan. 5 litoshi. 5 litoshidan biz yutib olishimiz mumkin 50 litoshi. Bu nimasi zo'r? Aka 5 litoshi qo'yib olsalar yutqizdinglar, bu sizlarga yomon emas. A 5 litoshini qo'yib olsalar 10 barobar ko'p pul topasizlar. Ba'zi saytlar bor, DAIS o'ynaysizlar, 5 litoshi qo'yasizlar 10 litoshi yutib olasizlar. Bu yoqda 5 litoshi qo'yib 50 litoshi yutib olasizlar. Mana qo'ydim men 5 litoshi, bet hay bosaman. Yutqazdim. Yana bosaman. Xohlaganingiz 5 litoshi qo'yib, ya BTC da aka. Manda Litecoin deb pul bor, Litecoin o'tkazamiz. Litecoin o'tkazib qo'yib, bu yoqda maksimum pul qo'yish, ko'rasizlar. Manda 244 bor. Bu yoqda yutib olishimiz mumkin win change 50%, ko'rasizlar. Minimum pul qo'yish bu yoqda, ko'rasizlar, 1. Man 4 qo'yaman, yutib olishimiz ko'ramiz. Bet qay bosamiz, yutqizdik. Yutqizdik. Mana shaq qilib aytdim. Bemalol ishlursizlar bo'ladi. Maksimum minimum pul qo'ysizlar bo'ladi. Bu yoq qanaqalarni o'zgarasiz, o'zgartirasizlar va albatta bu yoqda ishlasizlar bo'ladi. Mana ko'rdingiz, yutqazdik. 50 litoshi qo'yib yutqazdik hozir. Yana yutqazdik. Mana shunaqa qilib ishlasizlar bo'ladi. Mana 25. Mana shunaqa qilib yutqizib o'ynayverasizlar akalar. Bu yoqda sarmoyali pul ishlaysizlar. Keyin bu yoqda crashers bo'limi bor. Crashers bo'limida biz Litecoin yutqizamiz. Litecoinda biz pul ishlasak bo'ladi. Ya'ni nima qilamiz? Bu yoqda minimum pul qo'yish 50 qo'yaylik, mayli biz 50 litoshi qo'yamiz va bosamiz mana buni. Bosganidan keyin to'xtaylik. Mana ketyapti. Biz to'q bosamiz. Xuddi Tron sayti. Ya'ni Tronda ishlasak bo'ladi. Tronda ishlaydiganda ishlaymiz akalar, bu yoqda. Mana bu chiqadi, chiqib ketaveradi necha ikkiga qarab. Chiqqandan keyin to'xtaydi. To'xtagandan keyin biz pulimizni o'sha to'xtagungacha biz pulimizni olib olishimiz kerak. Ko'rasizlar, mana shunaqa narsa bo'ldi. Mana bu yoqda manual o'ynaymiz biz, auto o'ynamaymiz. Mana Litecoin qo'ydik. Bu yoqda minimum pul qo'yish 5 dollar, maksimum pul qo'yish 5000 dollar. Katta pulni qo'yib ishlashyapti mana odamni, ko'rasizlar. Mana shunaqa bosib, to'xtatasizlar, ishlaysizlar, oddiy. Mana tugal. Mana shunaqa xuddi anonim. Bunda ishlashilan tavsiya qilmayman. Limbo bor. Bu yoq ham mana risk. Mana bu ham bor. Ochasizlar ishlayverasizlar. Litecoin bor menda. Litecoinda qo'yib pul ishlayverasizlar. Mana bosasiz. Tugadi, xullas shunaqa qilib ishlayverasizlar bu yoqda. Sizlarga DAIS bo'limini tavsiya beraman. Shu DAIS bo'limida ko'proq ishlasangiz bo'ladi. Pul qo'yib, yutqazib ishlab. Bu Litecoin yutqazib, qaysi anaqada pulingiz bo'lsa, shunga o'tkazasizlar. Qo'yasizlar, yutqazasizlar, yutasizlar. Bu yoqda minimum pul qo'yish 50 ekan. Qo'yasizlar, yutqizdinglar, qo'yasizlar, yutdinglar. Mana shunaqa qilib ishlayverasizlar. Sayt mana shunaqa. Saytda agar sizlar Falset Pay kashiligi ochmagan bo'lsangiz, saytga, ya'ni meni kanalimga kiringlar, meni kanalimga kirib turib, bu yoqda Falset Pay deb yozsanglar,
Manda Falset Pay kashligi ochish haqida to'liq anaqa video bor, videoni ko'rib, Falset Pay kashligi ochib, Falset Pay kashligi deb bemalol pushta sela bo'ladi. Falset Pay da, ya'ni internet kashligi bu yoqqa biz Bitcoin, Ethereum, Dogecoin, Litecoin, Bitcoin Cash har xil kriptovalyutalarni tushirsak bo'ladi, minimum pulsiz bemalol tushirsak bo'ladi. Men mana bugun tushirdim 100 litoshi 2 marta tushirdim. Mana shunaqa qilib ishlasangiz bo'ladi. Sizlarga video yoqmasa albatta like bosing, kanalga yangi bo'lsangiz albatta kanalga obuna bo'lib, proyekt haqida, ya'ni sayt haqida o'zingiz qiziqtirgan savollarni kommentariyada yozib qoldiring. Xayr, sog' salomat bo'ling. Xayr do'stlar.